Assalomu alaykum. Oramizda shunday insonlar borki, ular umri davomida qilgan mehnatlari, chekkan zahmatlari sabab bosib o'tgan umr yo'llari go'zal va umrboqiy bo'ladi. Muhimi bu go'zallikdan boshqalar ham ibrat olishadi. Dasturimiz bayram yo'qlovi va biz ana shunday insonlardan birini bayram bilan yo'qlash niyatidamiz. Bizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Zo'r yashamsizlar. Assalomu alaykum. Barchangizni yangi yil ayyomi bilan tabriklayman. Bu yil hammaga yangi yil omadli va barakali kelsin. Biz bugun to'topamlarni yo'qlab kelgandik ijodiy jamoamiz bilan. Shunga teatrdalarmi xos to'topamda? Yo'q, bilasizmi, to'topam hozir navaralarni bag'irdalab bugun aynan ularga dam berganidek. Mana bu qishki bayram munosabati bilan hozir to'topam bugun ular dam oladigan kunlari, shunaqa bugun hech qanaqa ish berilgan emas, belgilangan emas. Nima qilamiz bo'lsa? Ha. Borib kelamiz bu xonasiga. Bo'lmasa, ha, o'zi to'tapamni oldiga borish niyatimiz bor edi. To'tapam, yayrapam, ruxsafam, Qo'lat akam, Saidqosimov, yana bir ikkita ulug'larim qolib ekan, borish niyatimiz bor shu bayram kunlarida. Yo yangi yildan avval, yo yangi yildan keyin yo'qlash niyatida turdik. Bo'ldi, bahona bilan sizlar bilan kiramiz. Billa. Sizlar bahona bo'ldingiz. Bo'lmasa mikrofon sizga. Yuringlar, marhamat. Mana shu teatrimizni poydevorida qurgandan keyingi avlod ular va biz ularga albatta hammamiz munosib bo'lishga harakat qilyapmiz. To'tapam shunaqa g'ayratlilar, hammamiz havasimiz keladi, to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri, havasimiz keladi. Ketdikmi? Yuringlar, rahmat. Yuringlar. Dasturxonlarimizga Alloh barakatini bersin. Yoshlarga insof, qariyalarga iymonni bersin. Yaxshi niyatlarimiz yor bo'lsin, ijodlarga baraka bersin. Nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsa, murodga yetsin. Hammamizga nasib bo'lsinlar. Siz xush kelibsiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Men sizni bitta gapingizni yaxshi ko'raman. Ha. Fathulla, shu spektaklni olganingizda shu albatta bizani, meni, ya'ni tengdoshlarim, qariyalarni hisobga olib turinglar. Shu sahnaga chiqmasak kasal bo'lib qolamiz. Sahnaga chiqsak yosharib yuramiz deysiz. Umidimiz katta. Xudo xolis. Bu umid bilan yashash yaxshi. Umidimizki, avvalambor yoshlarni bir mana bunda chehrasini ko'rish, sahnada bularni yayrab ijod qilishi, butun mehrini berishi, sahnani gullatishi bizlar uchun rohat. Chunki har bittalaringizni sahnada ko'rsak biz quvonchdan ba'zan yig'lagan kunlar ham bo'lgan. Xursandchilikdan. Jigarlaringizga shukur. Bizi rohatimiz sizlarni mana shunday yo'qlab turishlaringiz. Qachonki nimaiki bo'lsa, biz siz bilan birgamiz deyishlaringiz. Umuman olganda shirin so'z, e'tibor bu hamma narsadan ustun turar ekan. Buni faqat yoshingiz bir joyga borganda bilar ekansiz. To'g'ri. Biz o'zi mana ustozlarimiz bilan Fathulla aka juda ham ko'p aytadilar. Xabardor bo'linglar, xabar olib turinglar deydilar. Xabar olgimiz keladi, lekin bular har kuni teatrda-da. To'g'ri, hech gapirmasdingiz. Qanaqa qilib topishdingiz? Birga o'qiganmiz-a?
Әлігі үші ескі инстымызды шында атрафыда, яғни арқа таманды, бұтын там баравар үйілген яғашлы болырды. Үшан үстіге шыққамыз. Үшан үстіге шыққа отырарды. Бұл, яғни ешкі яшынатыға жоғы ең бұл, үшінізің барды ке, фақат оқырды ке. Ана. Ошы айы ярығылығыда кітап оқырды дейді, тұтып. Кітап оқырды. Ана. Бұл хақиқат. Ана мұл ескен, веш үлмай қымейділі мұбалаға ең кәпімізді. Тұтып, қанақы кітаплы оқырды дейді? Мені бірінші оқыған кітабым Әлішер Ной. Енді мен ұшы кітапын оқиырымдан кейін, мен бір хапты жығылайым мен, негедір яшлигім мі, екі шу Әліше бабамызге бұра михрым шүкәлім мі, көрмеген бұсамам. Білмадым, шында инсан неге өліп кетеді яш кенәді. Репетиция жарайаны бұсайым, әрғейсігім күтіп отырады сізі. Спектакл бұсайым күтіп отырадыла. Bazen bir takat bulup kutadılar, bazen bari kiliğimine hatırcam kutadılar. Kiyen kol izden tutup, maşineye ot kızıp, ap kutadılar. Asasi gap etmediz. Ha dada, assalamu aleyküm, keldiz misa? Ha, hanım kırıp getudular dedi. Kiyen baramızda tutapa meşeye, tutapa sevgiliz keldiler dedi. Sizi yege tüskütü yaptı dup koyamız. Şimdi bana şuna kuşa karşı hamıge nasip etsin. Gada hazır kılıp etemiz yer anas. توتپام من مرغی است که امبربرند سیب خوابت. شنگی تمام. این دهم مگه اول نگوسی بیمزد. همه مزد خواستیم از کلاده. همه گشل ایول نبیرسم بزه گیلایم. سابسند. توتپام بزه ملی تئاتر دیگه شاگرد لریز. من فرزند لرم. فرزند لریز. حاضر جود کوبچیلی که لمان دبتر دوه. استاد لرمز نام دادن، یاکب کم، یادگار کم، ایرکن کم، تیش کم، محمد لکی، سعید کامل کم، گلچه خرپم، ابراهیم بیک و دایره یونوس و همه لرمز یاش ل نام دادنم دب، بزن سعی بگم میخرمزه تبریگمزه همه مز نام دادنم دب که این تی خادم لر این خسا جدایش کرشه سعی خادم خادم لر کاستیمر لرمز تکنیک لرمز همه لر سعی سلام ایشته. Кеген, өлі бірлән сәні құдағдан тіләшті ке, 2019 үйілді Тотепамы сахнада яқшы бір әсәр білән бір көріш істегіміз бар. Бұлар кәтті мәкітәр. Мәлі кәпіз ұнына сізден бәдейіз болды. Құда қалды. Құлай 2019 дей қалатыла қылынген рейжелі әмәлге осын үләйім. Құшқыр айтыс істегідейім кәтті мәна бар, Фатхулла ке. Хайатымызда болуатқан күніде 10-та яңгілік іштас. Бір жәді еңгі бина пайда болыпты, бір нагыраларға ярдам қылыныпты, көпірей құрылыпты. Хамма еңгілейді бізді банд. Үшін үшін, яқшылығыны қанчы көп көргеніміз сәрі, ма ойлаймын санаткарлы үшін үшін көпірақ шүкір айтамыз. Көпірақ башқа адамланым шүкір айтышке дават етті. Кәсіп қарымыз арқасыдан еңгілейіні біріншілерден бөлі көрадыген, біз санаткарлы болып. Мен ел орган әрекен. Хар бір инсандан ибрат ол әрекен. Бұл хақиқат, бұндан өз кеші болмас екен. Женге, мам қачаларды білмеген нәрсамны, яғаш кені бір ижаткардан білішім мамкен. Ой, шынарса қайылымге кем әбді дейсен инсан. Мәген дейсен біз әлі келішіміз әне. Күтілмеген де келді. Бұл нәрсе дейшім. Топып, депіршім қиырады енді. Спектакліміз болды, иман спектаклі. Ошы ерді бір анахан шықып етептілі ке, Тотепам Юсуповы бізі анаханымыз болылы. Өзбекистанның анаханы. Шу үлтімаз, дуаларыны амақчымен. Кәтті саламымы еткәз енді, хатта ке мәктіп язып, мәннен бер барыптылы. Хат бер барыптылы мәннен. Кечі еткәзілдім. Рахмет, мұ Өзбей халқы жүді дұа көй, инсан пәрвәр, етім пәрвәр. Бұл хамасы Өзбейден шыққан. Чүнкі кімдір иғылап тұрса, неге иғылап тұрса, әлбәт тұқал сұрайды. Әлбәт тұқал. Еш бәрсіз, бұл мақыл өтіп кетмейді. Шөшін бұл Өзбекке қос нәрсе, мен хам шыларыны біттесі мән, үйімге жүді көп адам келеді, жүді көп аяллар келішеді. Хатта Қазақстаннан бір егітем кепті. Сен дуайын алайды келдім дейді. Бір қырплайге бармаған болса керек. Әтетей мұхлис та олайын. Қотапы? Әтетей мұхлис. Сен яқшы көрамыз дейді. Шын осы бақытта. Шын осы инсан. Ештен кіреп келіп отырды, бір сағатша отырды. Дәсіп қолын, чай пақылды ме, еді ешті.
seni sevamiz dedi. Biroq xursand bo'ldim, biroq xursand bo'ldim. Endi mana qalar mayli ko'p. Chunki har bir inson xizmatiga yarasha hurmat olishi kerak. Biz kelish niyatimiz bor edi, lekin teatrimizga Madaniyat va ma'rifat telekanalidan jurnalistlarimiz kelib sizni so'raganida borsak qanday bo'ladi deb maslahat so'raganlarida ana Fatxullajon boshchiligida juda yaxshi bo'ladi deb keldik-da. Biz ham duoingizni olgani keldik. Avvalo yangi yil qutlug' bo'lsin ilohim. To'tepa teatrimiz qolursa biz shogirdlaringizni, jamoamizni, hammamizni qolursa yurtimizni duo qiling. Bir haligi ijodiy uchrashuvimiz ham bor. Shunga ruxsat berasiz. Bular qolishadi, biz uchalamiz ketamiz To'tepa jonim. Biz uchrashuvimiz bor ekan, men bizni yoshlarga kirish ham bunga nasib bo'lsa aylasin. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa Alloh ro'yobga chiqarsin. Ijodlaringizga baraka bersin. Amin. Teatrimning dongi butun dunyoga taralsin. Qilayotgan ishlaringiz va bu yoshlarga bo'lgan muhabbat, yoshlarga bo'lgan e'tibor teatrda ham davom etyapti. Shu davomli insonlarda ilohim rahmo, aliga rahnamo bo'lganlar uchun sizlarga katta rahmat. Yaxshi niyatlarimiz yor bo'lsin. Ko'rganimiz faqat yaxshilik bo'lsin deb premyeralarimiz ko'payib ketsin. To'g'ri, mana 2018-yil mana yakuniga yetib boryapti. Bu yil sizga qanday yil bo'ldi? Omadli keldimi? Va 2019-yilda nimalarni kutyapmiz? Sal hisob, yil hisoboti bo'yicha bir o'zingizning ko'nglingizdan o'tgan gaplarni gapirib bersangiz. Endi el qatori desam, 2018-yil men uchun ham juda barakotli yil bo'ldi. To'y qildik, navoralarni uzatdik, uylantirdik. Qolaversa, prezidentimiz bilan uchrashuv qildik. Chunki ularni qo'llaridan chiroyli sovg'alar oldik. Bu gap faqat sovg'ada emas. E'tiborda. Chunki inson ayniqsa yoshingiz kattaroq bo'lgandan keyin kimdandir bir e'tibor kutar ekansiz. Agar salom bermasdan o'tsa, voy salomlashmadi-ya deydigan bir qanaqadir noxushlik paydo bo'ladi. Ko'ngilda xafagarchilik bo'ladi. Juda xafa emas-u, men sezmadim shekilli deganday qilib, o'zim sal ko'ni ranjigandek bo'ladi. Shukr. Albatta. Kimdir agar uzoqdan meni ko'rib qolsa, to'xtab albatta so'rashadi. Agar mashinada o'tib ketayotgan bo'lsa, meni ko'rib qolsa, mashinasiga o'tkizib olib kiradi. Bu avvalambor juda katta hurmat, e'zoz. Yoshingiz katta bo'lishiga qaramay, chunki har bir insonni qilayotgan ishiga qarab baho berishadi. Demak, qachonlardir juda unumli ish qilgan bo'lishim kerak, chunki olayotgan ordenlar, unvonlar hammasi qilingan mehnatga yarasha bo'ladi. Tuzuk, ordenlar oldim, prezidentimiz bilan ham juda uchrashuvlar qildik, chiroyli, e'tiborda. Bundan ortiq insonga baxt bo'lmaydi. 2018-yilimni juda barakotli deb bilaman, chunki bitta navaram rahmatli katta o'g'limni katta birinchi qizi Tashmini a'lo baho bilan bitirdi. Umida. Bu ham Ibn Sino stipendiyasini ham oldi. Ham qizil diplom oldi. Hozirgi kunda magistraturada o'qiyapti, ham o'sha yerda ishlayapti. Bu albatta juda katta men uchun baxt. Ikkinchi navaram yana qizimni bir kichkina o'g'li ham bugun yana turmush ko'rdi. Uylandi, bir boshi ikki bo'ldi. Bular juda katta baxt. Juda katta baxt. Teatrda ham, ekranlarda ham, televideniyada hamma joyda o'z o'rnim bor deb bilaman. Albatta. Shunga qaramay mana kliplar deymiz. Mayli, bu klip kichkina narsa, lekin shu klipda bir qadar bo'lsa ham o'zingizni ichki holatingiz bera olasiz-da. Bu albatta kattaligi e'tibor ashulaga bo'ladi. Lekin o'sha ashula fondida aytilgan sizni dardingiz ro'yobga chiqadi. Hali aytganingizdek, qilingan mehnatlarga bu e'tibor dedingiz. Suhbatimiz avvalda Zuhra bir narsani esladilar. Esizdami, To'tepa 31 dekabr kunlari kelinlar qo'zg'oloni spektakli bo'lardi.
ikki pardali, uch ko'rinishli bo'lardi. 2 yarim soat davom etardi. Qarangki, o'sha tomoshabin kelardi ya 31 dekabr kuni ham. 6 yarimda kechasi boshlansa, salkam 10 da tugardi de spektakl. Katta spektakl edi. Shularni ham o'ynaganmiz. Siz qanaqa qiziqarli voqealar bo'lgan? Mana hozir bu yerdagi ijodiy muhitni, mehmonlarni ko'rib ochiqqa hayratlandim, havas ham qildim. Chunki mana ustozimizni yo'qlab, shuncha mehr muhabbat ulashishdi, o'zi bir bu katta baxt menimcha. To'tapa sizni o'zingiz bilan aynan bayram kunlari mana qanaqa qiziqarli voqealar sodir bo'lgan. Mana hozir Rana opamla, Zuhra opamla aytishyapti, shu bayram kuni ham spektakl ijro qilib soat 10 gacha bo'lib ketganmiz. Biz hozirgi kunda ham bayram, hayit kunlari bizda ish kuni bo'ladi, bizni spektaklimiz bo'ladi. O'shaning uchun ham aytaman, teatr aktyorlarida fidoi ijodga o'zini bag'ishlaganlar yo'q. Boshqa soha ham ijod qiladi albatta, lekin ularda bayram bayram bo'ladi. Bizda tug'ilgan kunimiz bo'ladimi, uyimizda bir tantana bo'ladimi, xudo ko'rsin ba'zi noxushlik bo'ladimi, lekin biz hamisha sahnadamiz. Chunki bitta odam kelmay qolsa spektakl bo'lmaydi. 45 kunlab gastrollarda yurardik. 83, 84, 85 yillari 10 kun Vodiydan boshlardik, 10 kun Farg'onada, 10 kun Andijonda, 10 kun Namanganda bo'lib, keyin Samarqandga o'tardik. Esingizdami? Men hech ham esimdan chiqmaydi. Men hali turmushga chiqmaganman. Shakar septi mato sotilayotgan bo'lgan Samarqandda. O'sha urf bo'lgan moda. Navbat endi tirband, bir odam odamdan hammasi ayollar tanimaydi. Yur, senga kerak sarpanga deb to'tapam shudirib. Oborsalar, bunaqa, siz hali ha, o'shaman, men ham turibman. Navbat keldim. Shakar septi mato olganmiz ikkalamiz. 85-yilida o'shanda. Sahnada turli xil voqealar bo'ladi, bu turgan gap. Bu siz mumkin emas. Bu hayot. Endi inisini bitirib kelganmiz, diplom spektakli bilan kelganmiz teatrga, Makr va muhabbat. O'sha men Luizani o'ynayapman, Turg'un Azizov Ferdinand. Oxirda zaharlovchi o'ladi, bittasi o'zini zaharlaydi. Xullas qilib, haligi tragediya, ya'ni fojia. Shunda men o'lib yotibman-da, Turg'un Azizov sandan keyin yashash menga to'g'ri kelmaydi degan ma'noda manolarni o'qidi-da, ular shundoq o'ldi endi. O'lib shundoq tashlagandi, hali o'sha paytda hozir yolg'onlikka qilishlar yo'q edi, haqiqiy edi, og'ir. O'sha qilish shundoq bu nimadir bo'ldi-yu, shu men ustimga tushdi-da. O'lib yotgan o'ynab sakrab keyin yana o'lgan bo'lam juda bir endi behos tushib ketdi-da, lekin juda og'irda u. Yoz bo'lsa to'tapamni ko'rin ettirgani uylarida odam ko'p bo'lardi. Va shunaqa chiroyli mani sarpamdagi hamma ko'ynagimni to'tapam tikib bergan. Esizdan to'tapa hammasini atlasi atlasda, xalati xalatda qilib bir chiroyli qilib o'zlari ana fasonlarini tanlab, o'zlari shunaqa bir chiroyli qilib tikib berganlar. To'tapa men ko'p eslayman o'sha ko'ynaklarni. Chivarliklar haqida gapirdilar. To'tapam juda ham ajoyib pasandalar. To'tapam somsasidagi somsani uncha-muncha odam qila olmaydi. Masalan, nima qilib yuboray deydilar bir yig'in qilsak. Hech narsa kerak emas. Yo'q, aytasan dedilar-da. Keyin hech narsa qilmang. Mayli, o'sha somsadan bo'lsa deymiz endi. Chunki o'zlari pishirganlar. O'zlarini retseptlari bo'yicha bu firmini Toti Yusufovani shirinliklari. Juda pazanda. Mana hozir tatib ko'rdim, mazasi haqiqatan ham shirin ekan. Nafaqat ustoz, nafaqat ona, nafaqat uy bekasi. Qolaversa shunday shirin haqiqiy o'zbek ayolimizni onaxoni timsoli deyolarkanmiz. Albatta. Juda ham xursandmiz o'tirib. Norinlarni ham juda mazali tayyorlardilar. Men esimda bor, bir yangi yilni kutib olganimizda men taklif qilganlardek birga yordamlashganman, chunki xamirga kuch kerak deb o'shanda yordam berib, keyin menga o'sha asl sir sanoatlarini o'rgatganlar. Qanaqa qilish kerak? Hozir tayyorlayapsizmi? Nima qilish kerak? Yangi
Yaxshi mol bo'ldi. Lola, to'tapamni haqiqiy shogirdlari. Masalan, men eslaganimda Nabrahim qo'limdan ushlab teatrga olib kirgan, Rixsi Ibrohim bir ustozim bo'lgan, to'tapam onam bo'lgan deb eslasam, Lolani shunday qo'ldan ushlab teatrga olib kirgan inson, Lolani kashf etgan inson to'tapam bo'ladigan bo'lsa xato aytmayman, to'g'rimi? Haqiqatan ham Jaholat alangasi video filmini suratga olayotirdik. Namangan viloyatida edi. O'shanda To'ta Yusupova kelarlar deb aytishgan edi. Qanaqa bo'lar ekan, kelarlar ustoz deb juda katta hayajonda edi. Men hali yosh edim. O'zi Ilhom teatrining talabasi edim-da. O'shanda taklif bilan bosh teatrlarda endi men tugatib boq, mana shu video filmga taklif bo'lgan edi. Endi vaqt kelib qoldi, Lola, mana meting. O'shanda Layla va Majnun teatrida Muhabbat sultoni degan spektakl olinmoqchi bo'lgan. Endi men yoshim 40 ga borib qolibdi, 30 dan oshganman. Birdan Laylani o'ynagin dedilar. Mana uni yoshdan o'tdim. Mani unaqa yoshim ham Laylani yoshida emas, 14-15 yosh bo'lishi kerak. Birinchi marta hayotimda o'zim roldan rad etganim mana shu Layla va Majnun bo'ladi. Shunda to'ta pamet kelib, bir qizni ko'rdim deganlar. Juda ham shu Layliga mos deganlar. Lola bo'lganlar. Kim bo'pti? Endi yo'q ekan sal, endi yangi aktrisa, yosh aktrisa dublyor bo'ladi senga deb ikkalamiz. Yo'q, boshqa tomoni ham bor edi. Chunki Majnun Qahramon Abdurahimov edi. Zuhraga qahramonaga to'g'ri kelgani uchun bular Layla Majnun bo'ldilar. Ular Tolibjon. Tolibjon bilan Lola Layla Majnun bo'lishdi ikkinchi gruppada. Men Majnunning onasi edim. O'zim ham guvoh bo'lganman, to'ta pam aytganlar, shunaqangi syomkada bir qiz bilan bo'ldim. Juda ham husni ham, mana qaddi-qomati ham chiroyli. Odobi ham deganlar. Haqiqatan. De, shu sabab Layla va Majnun sabab to'tapam olib kelganlar. Yoqubni oldiga kirdim, direktorimiz oldiga. Shunaqa bir qizni ko'rdim, che teatrimizga mana. Olib keling opa dedi. Bo'pti, darrov unga telefon qildim. Ertaga keyin teatrga. Bu keldi, ishonib, ishonmasdan keldi, ikkilanib keldi-da kirdi. Beshta rahmatli oilalari birga keldi. Voy qandoq bo'lar ekan bu yerdagi katta arslarni eshitdi, bu ishlay olarmikan, qandoq bo'lar ekan deb menga shikoyat qildi. Hammasi yaxshi bo'ladi, hech xavotir olmang dedim. Oilalar senga aytgan kerak. Yo, kirdi, darrov yig'il dedi. Bir ovozdan bu o'rischasiga monolog o'qidi, o'zbekchasiga. O'sha payt shunaqa edi, har doim shunaqa edi. Badiiy kengashga butun mahoratimizni ham ko'rsatganmiz. Parchalarni o'qib, monologlarni o'qib qabul qilinsin degan buyruq bo'ldi. Qizig'i, o'shanda ishlayapman. Kelardilar deb tomosha zaliga kim o'tirib tomosha qilar keldi. Shunaqa insonlar to'tapam. Hech qachon men keldim deb ko'rsatib, o'zlarini bildirmasdan, kelib sekin ko'rib, qizim, mana bu yerda mamnaqa o'ynash kerak, mana bu yerda mamnaqa bo'lish kerak. O'sha hozir aytib o'tdilar-ku, sevgan inson mana shunaqa xislatlarga ega bo'ladi. Men hali endi yosh qizman-ku, hali ko'p narsani o'zimdan o'tkazmaganman, o'shaning uchun sezmayapti deb. Men Zuhra opamni kuzatishga harakat qilardim. Zuhra opam har tomonlama menga juda qo'llab-quvvatlaganlar-da. Mana bosim qiladi-da bir xil dublyorlar. Unaqa qirralari umuman yo'q edi-da. Yordam berardilar qaysanki. Shunaqa tabassum bilan samimiy bir muloqot qilardilar-da. Gapirganlarini o'zida odam kayfiyati ko'tarilardi-da. Keyin mana shu rolimga maslahat berdilar. Endi hozir qiziq voqea deganingizga yodimga tushib ketdi. Bilasizmi nima bo'lgan? Men tayyorlamaman bu rolni. Ketma-ket shundan yashaymiz-da. Bilasizlar endi. Shuni ichiga kirishga harakat qilamiz shu rolni. Mana shu teatrdan chiqib yo'q yurib ketayotgan ekanman, mirg'oz ekanman, men uchun endi jon kuydirib qanaqa bo'lar ekan, nima bo'lar ekan, faqat yaxshi har tomonlama mahoratli rol ijro etgan o'sha o'zini ustidan ishlagan, mehnat qilgan insongina rohat topadi deb aytadilar-da doim. Mehnat, mehnat, mehnatning tagi rohatdir dedilar to'tapamda menga. Keyin men shu ketayotgan ekanman, mirg'oz ekan, mamla ko'r, Lola deb gaplashibdilar ham, men shu xayol bilan Layla bo'lib ketay dedilar-da. Salomlashman men ham hattoki-da o'sha narsa qaytarib, xayolan o'tib ketibman. Keyin to'tapamga yetib berdilar-da. Kelgandim to'tapamdan hol-ahvol so'ragani shu kuldi-da rasa. Tasavvur qiling, men rolga shunaqa sho'ng'ib ketganmanki, lekin Mirg'oz akam ijodkorlar-da, haqiqiy ijodkor tushunadigan insonlar. O'shaning uchun to'tapamni har tomonlama hozirgacha qo'llab-quvvatlab kelayotgan insonlar-da. Umrlari uzoq bo'lsin. Birinchi o'ynalgan rol juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. To'g'ri, albatta, albatta. Siz bilan ham bizni birinchi o'ynaganimiz
Yorqinoy. Yorqinoyda birinchi o'sha Sora Ishonto'rayeva bor edilar. To'tapam, Rixsapam uchovlari dublyor edilar. Ular bilan repetitsiya qilganmiz qancha. Keyin sal quloqlari yaxshi eshitdi-da, keyin To'tapam bilan Rixsapam o'sha enaga rolida qoldilar. Zuhraxon bilan biz Yorqinoyni o'sha birinchi o'ynaganimiz bo'ladi. Endi ba'zi bir ustozlarni, yosh ulug'larni atrofga hadib yoshlar kelavermaydi-da. Lekin To'tapamni xonadoni, To'tapamni oilasi, biz ularni avaralarini ham taniymiz. Ha, chunki men masalan, men onam bilan To'tapam shunaqa o'xshasdilar, biz ularni Fotima Zuhra derdik. Necha marta mana o'sha katta qo'rg'onlikman To'tapamlar, xo'jayinlari bizni xonadonimizni, ota-onam xonadonlarida bo'lganlar, opa singillar. Hozirgi kunda men endi onamni yo'qotdim. To'tapamga umr tilayman. Nafaqat men, men opa singillarim ham To'tapam biz ona deb etaklarini ushlab olganmiz. Bir joyga boraman desa, joni dilim bilan olib yonimda xuddi onam o'tirganda o'tkizib olaman, o'tiring ona deb bir joyga olib boraman, olib kelaman. Bularni yoshlarni menga bo'lgan munosabati, haligi rol bular bir-birisiga qanaqa yordam berishi, bir tan bir jon, hammasi. To'tapa xonadoningizga kelganimizdan xursandmiz. Mana hamkasblaringiz va qolaversa shogirdlaringiz boshovida har doim mana shunaqa baxt, shodlik kunlarini ko'p ko'ring. Men shular bilan baxtliman. Shularni sog'-salomat ko'rganimdan baxtliman. Meni e'zozlab uyimga kelib, shu bir pela choyimni ham bog' bo'lib yeganlardan xursandman. Nimaki yaxshi niyatlarim bo'lsa shularga bo'lsin. Bularim unsin, ulg'aysin, men bosib o'tgan yo'llarni ko'rsin. Ustoz va shogird uzoq yillar davomida samarali mehnat qilgan hamkasblar bir oila a'zosidek bo'lib qolar ekan. Bugungi samimiy suhbatning guvohi bo'lib, buning nomini mehr deya atash mumkin. Barchangizga bayram muborak bo'lsin.